Bugungi masalamiz aynan change detection va zone.js masalasi bo'ladi. O'zi change detection nima degan tushuncha yoki o'zi zone.js nima degan tushunchaga to'xtalib, ichidagi change detection strategiyalari default bilan o'ng push haqida ko'rib chiqishga harakat qilamiz bu masalada. Change detection masalasi aynan faqat Angularga tegishli tushuncha emas, bu boshqa bir frameworklarda, aynan Vue'da ham, React'da ham bor tushunchalar deylik. Ya'ni masala nimada? Template'ni, ya'ni HTML'da va bu yoqdagi qanaqadir logika tarafda, ya'ni bizni tilda, ya'ni Angular tilida komponent taraf yoki test taraf deydigan bo'lsak, o'sha joydagi state'larni o'zgarishini, ya'ni template bilish masalasini aynan change detection hal qilib beryapti. Ya'ni oddiy misol, ya'ni sizlarga bersam deylik, mana misol uchun Azbekka savol deylik. Qanaqadir HTML bor va JS bor deylik. HTMLda qanaqadir span bor. Spanni ichida, ya'ni span degan tag bor. Spanni ichida 10 deb nimadir yozilgan bo'lsa va tagida button bor. Plus minus qiladigan ikkita button bor deylik. Va o'sha ikkita button orqali plus minus bosiladigan bo'lsa, o'sha spanni ichidagi 10 ni yoki oshirib yoki kamayib qo'yish kerak, kamaytirib qo'yish kerak misol uchun. Nima qilasiz, Azbek? Unda o'sha o'nni bitta o'zgaruvchiga olib, keyin shu buttonni plus bosilganda birda qo'shamiz, minus bosilganda birda ayiramiz. Aha, ideya shunaqa bo'lyapti, to'g'rimi? Bu Da. masalada mana bunaqa span yozilgan. Birinchi listen qilasiz, ya'ni toza HTML va nima qilyapmiz, a? HTML va JS qilmoqchimiz. Mana on Ha, click degan nimasini listen qilamiz, to'g'rimi? On da. clickda adashmayapmanmi? Shunday. Increase degan bitta funksiyasi bo'ladi deylik, va bu funksiya mana bu yoqda script bo'ladi, function bo'ladi. O'zi yozib beryapti mana. Masala, man buni ushlab olish kerak birinchi, to'g'rimi? Endi IDC orqali ushlab olaveraman. Ha, Count deb qo'ydim nomini. Const mana count element bir bola mana oldi. Get element by id qilib turib ma'lumotni elementda oldi. O'sha elementni endi text contentini olyapti. Yo'q bo'lsa 0 qilibdi, bo'lmasa 10 qilib qo'yibdi. Keyin oshirib qo'yapti. bittaga oshiryapti. Da. Nimaga 10 qilyapti bu? Chunki Ha, Radix deyapti. Ha, tushundim. Tipa o'nlik sistemaga o'tkazgan bo'ldi. Count plus plus text contentini mana stringga shunaqa o'girib stringga qo'yyapti. o'girib qo'yapti, to'g'rimi? Yana o'giryapti. Qaraganda. Ha. Hozir mana mushukchani o'chirib yuboraylik, ketdi. Hop, endi mana shuni hozir index HTMLda ishlatib ko'rsam, hop, ya'ni prosta Angular ichida yozordimda index HTML. Hmm. Text content degan tushuncha yo'q shekilli. Text content qayerdan topdi bu? Inner Inner text HTML deydi. bo'lishi Qo'y. kerak. Inner Inner text, text. inner text, to'g'rimi? Qayerdan topdi bu? Mana shunaqa tushunchasi bormikan deb o'yladimda. Men ham demadinglar. Men ham demadim. Balki rostdan ham biza ishlatmagan narsalar bordir. Ha, shunaqa deb o'yladimu. Balki. Nega chiqmadi? Xato ham bermadi. O'n Ek. klik, In. o'n klikka Ha, kiryaptimi? parsent noto'g'rimasmi? Hozir error ham bermayapti-da. Xo'sh, mana Qiziq bunaqa o'shada. qilamiz, mana bunaqa qilamiz. Konsolni ochamiz. Bu yoqda yuribdimi konsol yana? Hozir. Bu bosilganda menimcha ishlamayapti. Increase degan funksiyasi. Klik emasmidi o'sha 10 klikmi yoki? O'n klikligi aniq edi-ku. Da, endi to'g'ri bo'lishi kerak. Men 10 klik qilmayapman-ku. Ho'p. Konsolga ham chiqmayapti-da. Ha, konsol. Mana bu increase'ga kirmayapti bu. 10 klik. Buttonda 10 klik qilyapmiz. Yoki Angular nimasi bo'lganiga muammo qilyaptimi? 10 klik jis. Deydi-ku. Mana Angular bilan bo'lib ketganmiz-da biz. Ha, anaqa nima bilan qaus bilan yozgan ekanmiz.
Dedi. Endi ishlab ketdi mana. Endi kontent qilaymi endi? Mayli, hozir qiziqib ko'ramiz. Ha, Ha, qani text o'zi bergan content. narsani ishlatib ko'r deychi. Ha. ChatGPT nima qildi bu? Bizani ChatGPT aldadirdi Angular deb Ha, o'yladi. bor ekan-ku bunaqa narsa axir mana. Text Text content content. qiziq, mayli. Man esimizdan chiqqandir. Mhm. Endi biz shu inner HTML yoki shu boyagida inner textmidi? Shunaqa Да. ishlaymiz. No text content masalamiz ham bor bo'lib chiqyapti va bu uchun mana Parsintni aybladik, yana boshqa narsalar aybladik. Biz unutdikki, mumkinlik mana bunaqa yozilardi. Okey. Bu bir masala. Demak, mana ishlayapti, to'g'rimi? Aha. Nima ish qildik? Sababi mana tugmani bosilishini listen qildik. Ya'ni toza HTML JS bo'lgandan keyin bitta funksiyani chaqirdik. Funksiyani ichida o'sha bizga kerakli bo'lgan elementni olib oldik. Get element bayonot qilib va uni ya'ni inner tekstini deylik yoki text contentini, ya'ni contentini olib oldik va contentini qiymatini oshirib qo'ydik. Mana shu ishni Angular'da yoki oling Vue yoki o'sha React'da bunaqa yozmaysiz. Ya'ni frameworklar demak masalasi shuncha ishni shunga o'xshagan ishlarni biz uchun qilib beryapti deylik yoki osonroq yo'lda qilib beryapti va qanaqadir shablonlar asosida qilib berishga harakat qilyapti va bu aynan shunaqa frameworklardagi change detection masalasiga borib taqaladi. Ya'ni bunday qaraganda qanaqadir change bor, ya'ni mana nimadir klik bor bu yoqda, qanaqadir event bor va xullas qanaqadir holatiga qarab turib o'zini yozib qo'ygan qonun qoidasiga asoslanib turib state'larni aniqlab beradi va kerakli qismni render qilib beradi deb tushunish kerak. Ya'ni nima demoqchiman? Mana shu ishni qilinmaydi-ku, hozir Angular tarafga o'tadigan bo'lsangiz, bitta o'zgaruvchi ochiladi, misol uchun, xuddi shu ishni qilish uchun. Men buni komment qilib qo'ydim. Ya'ni mana shu masalani qilish uchun men buni olib yuraman mayli. Click. Mana increase degan metodini qidiryapti, topa olmagan. Yo'q, sen kerak. Man bu yoqda bitta count interpolatsiya masalamiz bor, binding masalasi. Mana bu narsa kerak emas. Qilib qo'ya qolam, pastga tushib olsin. Bitta count degan o'zgaruvchi. Mayli, o'ndan boshladik. Mana, hop. Ichida hech narsa qilmadim. Mana. Уже boyagi kod bilan index HTMLdagi mana shuncha Bir skript xil. yozish, boshqa narsa bilan endi ishi bir xil, lekin mana yozilish jihatidan уже bunaqa elementni ya'ni bu hozir Sintaks farqi bor. oddiy ko'rinishda tez qilib qo'yayotganda siz, lekin bu kattalashib borib va shu bunaqa ishlar ko'payib borib u sizni xalaqit qilishni boshlaydi va doim mana bunaqa elementni unaqa qil, bunaqa qil degan narsalar уже sizga xalaqit qilishni boshlaydi va shuni hisobiga ya'ni frameworklar tipi o'zini qonun qoidalarini yaratganki va yengillik, osonlik nuqtai nazaridan va biron bir principal patternlarga asoslanib qaysidir va bir nechta va qonun qoidalaridan kelib chiqib bizga sodda ko'rinishda qilib beryapti, uslubda qilib beryapti mana. Bu juda soddada, mana biron bir demak o'zgaruvchi ni HTMLda qanaqadir eventda ishlashi yoki nimadir bo'lishiga asoslanib biron bir metodni chaqirishi deylik va metod ichida oddiy mana countni sonni oshirib qo'ysangiz bo'ldi, mana 10 ni 11 qilsangiz bo'ldi, avtomat oshib ketaveryapti, misol uchun bunday qaraganda. Va bu aynan frameworklar qilib berayotgan narsa va ular ishlatayotgan strategiyalarga asoslanadi va bu aynan change detectionga borib taqalyapti. Ya'niki aynan bu yoqdagi qilinayotgan change detection nima qilyapti? Angular ishlatayotgan change detection Zone.js ga borib taqaladi va Zone.jsda shunaqa strategiyalar, qonun qoidalar yozilganki, misol uchun deydi, mana oddiy mashq holatda nima bo'ladi? Buttonni klikini ushlaydi. Mana klik degan eventni nima ushlaydi? Mana bu yoqda event binding degan tushunchamiz bor. Mana klik Hmm. degan buni tagida 10 klik yotibdi. Ya'ni JavaScript ustiga qurib olingan Angular'da klik degan event bindingi bor. Ya'ni bu biron bir tugma yoki nimadirda klik bo'lganda ushlab beradigan, eventni ushlab beradigan yasalgan event deylik. Ya'ni Angular tarafidan yasalgan event. O'sha event ishlagan paytida deyapti, bu change detection'ni ishlatayoraman deyapti, bo'ldi, misol uchun. Ya'ni demak ikkita narsa aralashdi. Ya'ni 10 klikka klik ulandi va bu klik ishladi degani change detection ishlatib yuboraman degani va change detection ishlatib yuboraman degani esa qaysidir qismni yoki o'sha komponentani render qilaman degani.
Ya'niki birinchi kiraverishda mana bunda F5 qilib kirganda o'zi mana bu template ya'niki mana shu komponentlarni HTML ya'ni template render bo'ladi o'zi. Mana P degan tagi bor misol uchun и battani bor tagida. To'g'rimi? Misol uchun mana tagida mana Da. P va nima bor. O'sha joyda ham interpolatsiya masalasi bor. Interpolatsiya nima qiladi? Mavjud, ya'ni interpolatsiya qilib yozyapsizmi? Bo'lmasa hozir mana bu joyga 10 deb yozib qo'ysangiz bo'lardi va oddiy kontent bu. Misol uchun bu yoqda hech narsa yo'q. TypeScript bilan oladigan. Interpolatsiya qilib yozyapsizmi, o'zi tushunadi. Bu ha demak, men buni sherigidan, ya'ni HTML sherigi TypeScript taraf, ya'ni komponentda logika tarafidan men bu propertyni yoki getterni izlayman yoki metod bo'lsa metodni izlayman deydi misol uchun. Tap etib shu, ya'ni bu yoqda ulanish bor va ikkalasini o'rtasida izlashni boshlaydi va count topib oladi va countni oxirgi state'ini topadi. State ya'ni 10 bu yoqda. 10 ni tap etib chizib qo'yapti misol uchun. Birinchi holatda. Keyingi klik bo'lganda mana bunaqa klik bo'lganda aytganimda buni listen qiladi. Ya'ni mana buni albatta kliki bor, u ushlab oladi. Ya'ni klik bo'lganini shu paytda change detection ishlatib oladi degani template'da ishlatilgan qismni, template'dagi qismlarni qayta render qiladi va render qilganda ham aynan mana bunaqa qiymatli joylarida render qiladi deb tushunish kerak. Ya'ni sizda hozir H1 ichida oddiy static content yozsa, uni ham render qiladi deb tushunmaysiz. Ya'ni u уже xato. Ya'ni unaqa ishlamaydi. Endi oldin shunaqa ishlagandir. Bu yoqda mana bosilyaptimi? Albatta, boyagidek aytayotganimda state'ga asoslangan, state'ga aloqador bo'lgan joylar qayta render qiladi deb tushunish kerak. Unda ham mana pt ga qayta render qilinadi emas, o'sha qismlar deb tushunish kerak deylik. Misol uchun. Ovoz uzilib qoldi ustoz. Qanaqa endichi? Ha, Yaxshimi? endi. Ha, Endi endi. yaxshi. Aha, yaxshi. O'sha mana buni zoommi nimasimi, nimadir xullas. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim demak, klik bo'ldi va event bo'ldi va o'sha aynan interpolatsiyaga asoslangan yoki mana bu logikaga asoslanib turgan qism, ya'ni statik bo'lmagan qismlarni izlashni boshlaydi va e, tipa change detection ishlar degan o'shalarni keyin oxirgi state'ini olib qo'yadi degani. Misol uchun mana klik tugaydi. Klik bo'lganda yana mana bir metodda ishlatib yuboradi. U bir boshqa masala va bu count o'zgargandan keyin uni yangi state'ini HTMLda render qilib qo'yadi deb tushunish kerak bo'lyapti. Ustoz, bitta savol borda mana shu Aha, yerda. aha. Hozir mana shu yerda boshqa o'zgaruvchi bo'lsa ham uni ham qaytadan render qiladimi? Uni ham U qaytadan render o'zgarmasa qiladi. ham. Misol uchun bitta title bo'lsa oddiy. Qarang, mana bunaqa qilaman. Shu joyga qarang. Get me degan bitta metod bor deylik. Mana hozir metod Aha. chaqirsa bo'ladi-yu. Get me deb yozaman Da. bu yoqqa. Get me degan bitta metod bor. Va konsollga yozaman. Mana get me call deyman. Va buni countini qo'yib qo'yay. Count degan tushuncha bor. Count. Notanish bo'lsa, ya'ni sonini necha marta mana shu metodga kirib kelgani, konsolga necha marta ishlaganini Ha. ko'rsatib beradi deylik. Mana bu yoqda ko'ryapsiz. Aha. Qarang, 4 marta qo'l bo'libdi. Oy. Nimani hisobiga 4 marta qo'l bo'lyapti. Mana hozir qanaqadir hech qanday o'zgaruvchi qilmaganmiz. Mana hozir klik qilaman, yana ishlayveradi mana qarang. 2 martadan Ha. ishlayapti. Men o'sha hozir Oh. sintaksiga kirish qilib keldim va men ham metod masalasini ko'ryapman. Ya'ni template ichida metod ishlatish yomon, iloji bo'lsa qoching degan masala endi shunga kelyapmiz hozir deylik. Nimaga? Sababi bu change detection ga borib taqaladi va birinchi galdan kelamiz. Qarang, 4 marta render bo'lyapti deylik yoki shunday bo'lib tushunish kerak. Ya'ni 4 marta render bo'lyapti, 4 marta call bo'lyapti degani tipa o'sha 4 marta render bo'lyapti deb tushunavering, masalan, sodda tilda. Ya'ni mana get me degan 4 marta ishlayapti. Va nimaga birinchidan ishlayapti degan narsa bor. Aslida 2 marta ishlayapti bu. O'sha nima deydi, umumiy nima initialize bo'lganda deylik, umumiy dastur initialize bo'lganda yoki komponentda initialize bo'lganda va qanaqadir change detection hosil bo'lganda deb tushunsak bo'ladi. Hozir men rosa qidirdim buni, nimaga 4 marta kod bo'lishi kerak degan narsani. 100% bilaman. Duplikat masala bor bu yoqda. Ya'ni mana dev mode deyapti-yu. Bu dev modda 2 barobar double ishlar ekan. Ya'ni double ishlar ekan. Men hozir bilmas ekanman shu paytgacha. Hozir buni dev modda emas, prod modda run qiladigan bo'lsak, 2 martadan qoladi. Ya'ni nima demoqchiman? Xullas, birinchi masala app initialize bo'lganda deb tushuning. Ya'ni umumiy komponent initialize bo'lganda, keyin qanaqadir change detection hosil bo'lganda, change detection bo'lganda deb turasiz va xuddi shuni double bo'ladi. Ya'ni xuddi shu ikkita callni 2 marta qaytadan ishlashi bo'ladi, sababi dev mod bo'lgani uchun.
Va Da. mana hozir man ng serve qilaman, minus konfiguration production qilaman, ya'ni productionda run qilib ko'raman, ya'ni mana shunaqa nima qilsa bo'ladigan, xato yozdim, konfiguration, yana xato yozdim. Yana ketdi. Mana boya so'ravdi-ku. Mana ovozim juda ham nima emas-ku, to'g'rimi? Ya'ni o'tgan safargi darslardagidan yomon emas, normalniy o'zi. Yo'q, Ya yaxshi. Aha, normalniy. bu cho'tka yaxshi. Mana 2 marta ko'l bo'ldi, qaranglar. 4 marta emas. Hmm, bo'ldi. Ha. Aytganimdek, mana xullas bittasi umumiy komponent ishlash bo'lganda, ikkinchisi qanaqadir change detection hosil bo'lganda deb tushunasiz, va dev mod bo'lgani uchun double bo'ladi. Bu endi side effektlarni oldini olish deb tushuntirilyapti, misol uchun. Yani bu degani ya'niki siz agar mana hozir mavjud mana shu proyektingizni agar byut qilib turib serverga qo'yganingizda, demak e, dev moddagi daqa bo'lmas ekan, demak 2 barobar kam bo'ladi deb tushunish Hmm. mumkin. Bir qaraganda tushunyapsiz a? Demak, ya'ni dev modda shunaqa double change detection ishlaydi deb tushunsak bo'lar ekan, misol uchun. Endi biz hozir Ya unaqa ishlamaymiz. hozir ustoz qarang, mana Aha. yerda metod qo'ydik-ku. Aha. Metod emas, bunday oddiy title qo'ysak. Mana bu count Static deyapsiz-da, misol o'zgartirish. uchun, to'g'rimi? Count yoniga bitta title degan o'zgaruvchi ham. Aha. O'sha ham qaytadan render bo'ladimi? Uni unga tegmasak ham, misol uchun title oddiy Albatta, bitta tekst. albatta. Ya'ni men hozir metod misolida ko'rsatyapman-ku. Ha, Bu bilan da, bir xil tushundim. narsa, qayta render bo'ladi, siz uni prosta bilmaysizda. Ha. Shunda Chunki mana nima, u butun bilmaydida, komponent anavi o'zgarish bo'lyaptimi? bo'lgan bo'lmaganini bilmaydi u hozir. Butun komponent hozir qaytadan render bo'lyaptimi? Nima bo'lsa ham ichida? Shuni aytmoqchi Ha, menda. Yo'q, komponent butun render bo'lyapti. Komponent komponentda render keyin bo'lyapti. faqatgina Mhm. o'zgaruvchisi bor dinamiklar. Shunaqa, xuddi Da. shunday, xuddi shunday. Statik Ha. qismlar emas. Ya'ni hozir siz bilmaysiz. Ya'ni title render bo'lyapti, bo'lmayapti. Chunki u bilmaydida, mana bu yoqda o'zgarish bo'lgan, bo'lmagani haqida bu narsani bilmaydi. U unga lishni ish bo'ladi. Ya'ni hozir eng sodda Ha. ko'rinishda tinchgina render qilib qo'yaman, deyapti-da bu yoqda. Da, tushunarli. Tushunyapsizmi? Ya'niki u bilmaydida. Hozir ko'p bu yoqda hozir aqli yetmaydida buni eski datasi qanaqaligi bilan yangi datasi qanaqaligini hozir deylik. Ha, Misol uchun title siz ha. o'zgartirarsiz, qanaqadir eventlar bo'lar bu yoqda. Va hozir faqat klik misolida ko'ryapmiz. Bundan boshqa eventlar bor deylik. Hozir yana ham to'xtalamiz demak. Va endi hozir men shu joyiga aytib ketay. Men Azizbekka qiziq bo'layotgani, demak, qayta render bo'ladimi, bu yomonmi, yaxshimi degan masalada. Metodni yomon deyotganim, get metodingizni ichida qanaqadir kalkulyatsiya bo'lsa, misol uchun, Haqiqatdan bir bu dunyo yomon ish bo'lsa, deganida, mana bir dunyo ha, ish bo'ladigan bo'lsa, mana hozir mana qarang, qotadi hozir bu. Qotib qoladi hozir. Mana уже Bunaqa katta. qotdi. nimagadir Hech tez baribir. Oh, Hozir qolaymikan? Mana aylanyapti, qarang. Endi tamom ketdi boshladi. tom ketib qoladi. Mana уже nima bo'lib qoldi. Demoqchiman. Ya'niki bu degani metodingiz, demak, har change detection aniqlanaverganda qayta kol bo'ladi va qayta kalkulyatsiya bo'laveradi degani. Bu uchun agar mana hozir mavjud yechim qilish kerak, biron bir narsani siz bu yoqda getmeda nimanidirda kalkulyatsiya qilayotgan bo'lsangiz, misol uchun konstruktoringizda bir marta ishlatib qo'yishingiz kerak, misol uchun mana mi degan nimadir o'zgaruvchingiz bo'ladi. Mana prosta string deylik. String va ichkarida mini mana Johnda qilib qo'yamiz, mana qilib qo'yamiz. Mana bu mazasi qochdi buni. Ya'ni mana bunaqa yozing demoqchiman. Masalada. Ya'niki qarang, aytyapman, agar metodingizda qanaqadir kalkulyatsiya bo'ladigan bo'lsa, bu change detection aniqlanishi bilan shu metod kalkulyatsiya bo'laveradi degani.
Va siz tezroq nimanidir yechaman deb turib metodga urib yuborib turib kalkulyatsiyani qo'yib qo'ysangiz bu yomon bo'lib chiqyapti. Undan ko'rasi siz mana konstruktorda bir marta hisoblab qo'ying, ya'ni bu metodingiz bir marta kalkulyatsiya qilinadigan narsa bo'lsa konstruktorda yozib qo'yishingiz yoki Nginx'da yozib qo'yishingiz yoki yana nimadir shartlarga asoslanib yozib qo'yishingiz va bir marta kalkulyatsiya qilishingiz to'g'ri bo'ladi va uni oddiy o'zgaruvchiga olib qo'yasiz bo'ldi. Va boyagidek Azizbek aytayotganda mi degan ham baribir qayta render bo'ladi change detection bo'lganda, lekin mini qiymati o'zgarmas bo'ladi, ya'ni uni state'i bor, u qayta kalkulyatsiya qilinmaydida. Ya'ni o'sha get me chunki allaqachon shu initializatsiya bo'lgan xuddi paytda shunday hisoblab bo'lgan narsa. allaqachon mana shu konstruktordan metod orqali qanaqadir mana bunaqa initialize qiling, ya'ni John Doe degan bitta oddiy string turgan bo'ladi, unda bir balo mana bunaqa bir dunyo qanaqadir hisob kitob bo'lmaydi, u bir marta hisoblanadi. Misol uchun ya'ni mavjud hozirgi holatga nisbatan yaxshiroq yechim bo'lyapti, ya'ni agar tak shunaqa ishlab yurgan bo'lsangiz demoqchiman. Okey, bir nimasi siz ya'niki metodga tashlashingiz logikani va template'da uni chaqirishingiz yomon demoqchiman. Bu oddiy ichkarida yuradigan metod emasda, endi agar template'da ishlatadigan metod bo'lsa, ichkarida yuradigan metod albatta qaysidir nechadir joyda chaqirasiz bo'ldi, bir marta hisoblanadi. Lekin template'da boyagi change detectionga borib taqalyapti va change detection ishlashi bilan bu qism yana ishlab ketaveryapti deyapmiz. Va buni mana hozir konsullik misolida ko'ryapmiz mana. Endi mana plyusni bosyapman. Yana mana bu konsullik chiqyapti. Mana get me call deyapti, misol uchun mana. Va ikki martadan chiqayotganini boya tushuntirdim nimaga chiqyapti deylik. Va qachon demak bu ishlaydi degan masala bor. Mana men bu yoqda hozir masalan set timeout yozaman. Deylik просто так set timeout va 2000 ya'ni 2 sekunddan keyin 1-2 mana ishladi. Yana change detection ishladi. Ya'ni xuddi boya klikdaqa. Endi masala bor. Oldin aytilardi, ya'ni 7 tami holati bor change detectionlarda, ya'niki o'zi mana change detection demak tushunchasi umumiy tushuncha dedik, qanaqadir state bilan o'sha template o'rtasidagi bog'lanishda, ya'niki change'larni bilish masalasi bo'lyapti va bu aynan Zone.js orqali Angular'da yechilyapti va Zone.js ichida yozilgan qoidalar bor edi. Ya'ni 7 ta bir holat bor edi oldingi aytadigan, ta'kidlaydiganimiz. Misol uchun, ya'ni o'zini Angular'ning ofitsial dokumentatsiyasida yozib qo'yilardi. Misol uchun, eski hozir Angular dev chiqishidan oldingi dokumentatsiyasida, ya'ni IO'da Angular IO'da shu Zone.js masalasiga kirilganda 7 ta holatda change detectionlar ishlaydi. Ya'ni Zone.js change'larni aniqlashga harakat qiladi va mavjud oxirgi state'ni template'ga render qilib qo'yadi degan tushuncha bor edi. Bularning ichida har biri sanalardi. Qanaqadir eventlar, qanaqadir mikrotastlar, makrotastlar deb sanab ketilardi va hozirgi dokumentatsiyaga kelib hozirgi dokumentatsiyadan kelib chiqib deylik 3 ta holat bo'lyapti. Mana zone pollution degan masalada 3 ta narsani ta'kidlab qo'ygan. Asinxron operatsiyalar, ya'ni bu qanaqadir set timeoutlar bo'lishi mumkin deylik. EBU network requestlar, ya'ni qanaqadir HTTP zaпрос qilishingiz mumkin deylik va event listenerlar, ya'ni bu plik va hokazo, ya'ni clickdir, mouse hourdir, key down, key updir, key pressdir, misol uchun o'shanga o'xshagan eventlar. Ya'niki mana shu yana tushunyapsiz, ya'ni set timeout, set interval bo'lsin, misol uchun shunaqa asinxron nima deydi, asinxron tasklar deymizmi, asinxron funksiyalar deymizmi va HTTP zaproslar, qanaqadir xullas zapros qilinganda va eventlar bo'lyapti. Va shuni hisobiga demak mana uchinchisiga tushyapti deylik, event, ya'ni klik bo'lyapti, change detection ishlayapti. Boyagidek mana set timeout qilyapmiz yoki set interval qilamiz, misol uchun interval Unda ham ishlaydi baribir. unda ham ishlaydi. Mana men bu yerga mingdan qilib qo'ysam buni. Har bir Promisda yozilganda ham hozir shunda nima bo'ladigan bo'lyaptimi? Promisda ham Change ishlaydi. detection bo'lyapti. Promise ham asinxronga kirib ketadi. Chunki u ham asinxronga kiradi-yu. Shunaqa. Async await. Xuddi shunaqa. Promise ham asinxron kirib ketadi. Mana men tinmasdan ishlab turibdi. Va siz mana agar intervalga asoslanib nimadir qilib qo'ygan bo'lsangiz, уже yana yomon demoqchiman. Buni men amaliyotda ko'raman to'g'risi. Qayta kalkulyatsiya bo'layotgani, keyin bu yoqda qanaqadir brauzer sinib qolish masalasi bo'lyapti. Bu bir masalada demak. Endi bu o'sha aytayotganimizdek change detectionlar default holatida. Ya'ni biz bilmaydigan bu yoqda change detection strategiyasida change detection strategy default degan tushuncha bor edi va shu holatda ishlab turuvdi bu.
Mana Ha. mana bunaqa ya'niki demak strategiyasi ya'ni change detection endi umumiy o'zi biz uchun tayyorlab qo'yilgan hozir holatda ikkita holati bor default va on push deylik va siz yana change detektorlarni qo'lbola boshqara olasiz degan tushunchasi ham bor. Bu sal murakkabroq mavzumiz, buni ko'ramiz mayli. Hozir endi masalamiz default demak tushuncha yana aynan aytayotganimiz qanaqadir strategiyaga asoslanadi deganimiz. Hozir shu paytgacha gaplashganimiz change detection default holat, ya'ni change Default. detection strategiyasi default holatdagisi. Biz mana shu So, paytgacha aytayotganmiz. Aha. ha, bitta Aha. savol bor edi. Default holatda qaysi versiyagacha anaqa qilingan? Misol uchun qaysidir versiyagacha polniy faqat default turganda, adashmasam. To'g'rimi? Yo'q, yo'q, o'zi hozir ham default lekin. Ha, hozir ham default, Hozir ha? ham default. Men bir qachondir adashtirdim, menimcha sizlar darsda gapirdimmi yo kimgadir gapirdim, hozir to'g'ri esimda yo'q. Faqatgina bitta holatdagina, ya'ni o'zimiz qo'lda yozsakgina on pushga o'zgaradi. Ha, Change biz Qaysidir detection qo'lda un push strategy. yozardik va da da komponentda qo'l bola yaratsak hozir mana hozir men ng shunday. generate ya'ni mana bu yoqda semantika extensionim bor deylik. Ha, O'sha bilan xuddi hozir o'shani komponent yarataman, ko'rgandim. o'sha un push bo'lib oladida. Ya'ni Ha, u xuddi shuni semantika un ko'rgandim. push bo'lgan default. Ya'ni Ha, un push va un push degan yozuv bilan keladi u. Chunki o'n pushni boshqarish oson emasda baribir, ya'ni hammaga ham emas. Shuning uchun menimcha hali ham defaultda turibdi. Men o'yladim уже o'n pushga o'tib ketdi. Balki qaysidir versiyada shunaqa narsa ko'rdim yoki men komponentlar default semantika ya'ni CLI masalalari bor-ku, misol uchun hozir mana joyida da yaratib shu mana. semantika qilib berayotgandi, Ha, adashmasam semantika yana. qilib beradi. Bu degani lekin Angular'da ya'ni default nimasi o'n push bo'ldi degani To'xtatildi. emas. Ha, Misol uchun hozir Angular tushundim, tushundim. 19-versiyada standalone default bo'ldi, ya'niki true bo'ldi default. Ya'ni uni qo'l bola yozmaysiz. Standalone avtomat Ha, default true bo'ldi. Bu bu tushuncha to'g'ri. Ya'ni u default demak true bo'libdi standalone, lekin bu yoqdagi on pushga o'tmagan default. Hali ham change detection strategy default degani default xolos. Ya'ni mana shu default. Hozir mana shu narsani yozmasa ham u baribir orqa tomonda borda ishlab o'tiribdi-da. Hozir change detection default yozmasangiz ham shu joyda komponent Xuddi shunday. ichida Ya'ni u bor. default ko'rinishda da ishlayapti. Ya'niki buni yozib o'tirmang deyapti-da. Ya'ni xuddi shunday. default tushunchasi shunaqada. Ya'ni mana hozir Hmm. mana 19-versiyada standalone ya'ni hozir mana shu tushunchaga mana true deb yozish shart emas. Shundoq ham true o'zi. Ha, agar Ya'ni shuni bu uni yozib false o'tirmaymiz. qilmoqchi bo'lsangiz, lekin false Ha, yozish kerak. false bo'lsa false yozasiz. Da, Chunki false tushundim. qilmoqchi bo'lsangiz albatta. Va mana error beryapti Ha, endi. Va уже mana boshladim. standalone true bo'lgani uchun ham importisi hech qanday ignoresiz ishlayapti. Ya'ni bo'lmasa hozir Da, eski 19 ni oldingi versiyada import yozmoqchi bo'lsangiz oddiy komponentida standalone bunaqa yoz narsa yo'q deydi. deb aytadida. Da, Minutimiz tushundim, nechi tushundim. minutimiz hali bor? 10 minut bormi? Ha, Ya'ni bor, bor. yangi zoom yaratamizda. O'chib qolsa mayli sразу yaraturamiz. Ha, 10 minut qolibdi mayli. Demak mana shunaqa va mana bu o'zi default. Buni yozish shart emas, men просто ko'rsatyapman endi shuni hisobiga. Mhm. Endi hozir mana bitta komponentni yaratdik. O'sha Angular'da o'zi ofitsialniy extension orqali deylik. Va shu joyda mana men buni on push qilib oldim. Ya'ni Hmm. komponentlarni yaralish komandasi yoki semantikasi on push ekanda buni просто bo'ldi. Ya'ni default on push qilib yaratib beryapti. Ну bu degani mana buni yozmasangiz on push bo'ladi degani emas xullas. Ya'ni bu boshqa masala demoqchiman. Ya'ni default yaralish on Hmm. push. Lekin agar o'zi avtomat Angular yaralsa yoki semantika emas, e, qo'l bola yaratsangiz, boshqa qilsangiz, xullas mana bu yoqda ya'ni hech narsa yozmasangiz default bo'lib oladi demoqchiman. Misol uchun bir masalada. Endi e, mayli hozir hali on pushga o'tmay turamizda. Childlar bilan bog'lanishni ko'rib chiqaylik. Ya'ni tree masalasi bor. Bu komponentni ichida boshqa bir komponentda ishlatilgan deylik. Ya'niki mana bu yoqda men bitta komponent yaraldim, child 1 degan. Bu ham mana on push emas, men olib tashladim chalg'maydigan. Ya'ni default. Buni ichida log bor. E, buni ichida ham masalan child 1 degan nimasi bo'laversin mayli. Style bo'lsin border 1 pixel solid red misol uchun. Bunda ham nimani get me degan metodi bo'lsin. Get me va log. Mayli, buni console warning qilaman. Ajralib tursin. Warn
child 1 get me cold bo'ldi. Va mana bitta komponentda xullas child komponenti nomi child 1 bo'ldi. Bitta tekstchasi bor ekan, hech muammomiz yo'q. Va ichida get me degan yana metod, buni ham ichida metod chaqirib qo'ydik va necha marta ishlashini bilmoqchimiz. Va shu komponent ham, ya'ni ota komponent ham, app komponent ham ichida endi bitta child bir komponentdan chaqirmoqchiman. Va mana bunaqa count mountlar kerak emas, men chalmasin. Konstruktor ham kerak emas. Increase kerak emas. HTMLda mana bunaqa narsa ham kerak emas u. H1da app component deb qo'ya qoldim. Get Aha, meni ham olib tashlash kerak. mana bu ham. Ya bu get me turaversin. Ha, get me. Get me app App. component get me cold bo'ldi. Mana saqladim. Xo'sh, nima masala? Child chaqirmadim hali. App child 1. Ha. Hmm. Xo'sh, demak, mana boyagidek app otani nimasida 4 marta ram bo'lyapti. Misol uchun, Mhm. i endi komponentda bor edi-yu. Mhm. Child komponentda. Ham F5 deb olsalar birinchigina. Mana endi to'g'ri bo'ldi. Uni Mana ham app to'rtta chaqirib komponenti. yubordim. Nima dedingiz? Uni ham to'rtta chaqirib yubordim. Ha, bu ham 4 marta. Chunki boya komponentni inshalash bo'ladi-ku baribir. Ya'ni komponentda Ha. ishlash, app inshalash emas, komponentda ishlash deb tushuninglar. Boya komponentda ishlash bo'lganda va change section ishlaganda va keyin shuni double bo'lyapti deb tushunish kerak. App komponentda boya qanday ishlagan bo'lsa, qolgan libboy komponentda ham shunaqa ishlaydi. Ya'ni tushunyapsizmi? Bu degani Ha. уже default variantda tipa dev modda 4 ta render bo'lyapti deb yoki 4 marta nimadir deb metod chaqirdingiz, kalkulyatsiya bo'lyapti tushunishingiz kerakda. Ya'ni bunday qaraganda va shunaqa qilib komponentingiz oshib boradigan bo'lsa, уже yomonlashib boryapti-da bizni dastur. Bitta. Tushunayapsizmi? Bunday qaraganda. Hozir shu joyda bitta nima qildik, yangi tashlayman. O'sha 5 minut qoldi, ham uzilib qoladi gapimiz bo'ladimi? Bo'ldi, xo'p. Bu. Xullas, masalada demak, boya aytayotganimda app komponentda ham boyagidek любой komponentda demak 4 marta render bo'ladi deb tushunaverasiz ekan demak. Endi masala qarang, child komponentani yo child komponent emas, ota komponent ichida bitta button bo'lsin. Bekor o'chiribman. Mana hozir otadaman, app komponentdan ichidaman. 10 klik degan, ya'ni degan bo'lsin mayli. Yo, Otani bosganda bolani narsalari ham Bani ishlayapti endi. klik. Ha, o'zi kelyapti mana. Ya eslayapsiz deymi, o'zi kelyapti. Shunday ishlaydi-da. Ya'ni abishni biz endi men ancha bo'ldi 10 pushga o'tganman, to'g'risi. Shu hamma yo'qni olib ketadi-ku unda. Parent klik deymiz. Parent bitini. Mana qarang, tozalayman. Mana. Chaldam ishlayapti-da. Qiziq joyi qarang, mana bu battinda nimadir ish qilinayotgandir. Aslida childga daxl bo'lmaydigan narsa bo'lishi mumkin-u, lekin sizni childingizni ichidagi o'sha render bo'ladigan qismlar o'sha oddiy mana metod xullas, demak, o'sha qayta kalkulyatsiya bo'lyapti-da. Chunki boya aytdik-ku biz komponent polni render bo'ladi. Komponent ichidagi hamma narsa, parent ichida child bor, child ham demak qayta render bo'ladi. To'g'ri, lekin masala siz shunaqa tushunishingiz mumkin, lekin aslida unaqa narsa emas. Ya'niki biz aytdik boya unaqa paytda interpolatsiya qismlar, ya'ni dinamik qismlar qilinishi kerak deyapmiz-ku. Bu komponent ichida unaqa narsa bormi, yo'qmi hozir bu bilmaydi-ku aslida. Unga bormaydi bu. Bu yoqda nima masala bor? Qanday ishlashi deylik yoki mana bu yoqda hozir mana nomini nima qo'ygan? Tree masalasi deymizmi, sub tree masalasi. The change edition 3 bo'ldi, mana shunaqa narsa. Xo'sh, ya'niki mana bu qism. Mana buni qilib turaman. Ya'ni yeppa. Mana bu qism deb tushuninglar. Mhm. Mana bu joy bo'lyapti. Ya'ni qizil nimaga bo'lyapti, misol uchun? Mana bunaqa qilishim kerak ekan. Ha,
E. Na. Az. Bu hozir qizil degani hammasini ishlatib yuboradi degani. Ha, qizillar Hammasiga hammasi tushib ishlaydi. chiqadi. Ichiga kirib chiqadi hammasiga. O'zgarish bormi deb ichiga. Ichma anaqa chazlarga kirib chiqaveradi, innerlarga. Xuddi shunday, mana default holatida mana mana bu yoqda qanaqadir change detection bo'ldimi? Misol uchun, Aha. уже nimani o'zidan foydalansam bo'lmasmidi? Mana bu yoqda markerlar bor-da, to'g'rimi? Mana bu yoqda change bo'ldimi? Default. Aha. Mana bu yoqda ignore qilib turinglar, unutib turinglar, qaramay turamiz. Уже u Ichida. komponentidagi subtree yoki даже Aha. mana tepasida nimadir bo'lsa ham, misol uchun, ya'ni buni hozir ajdodlari bo'lgan taqdirda ham уже O. change detection aniqlandimi? Boyagiday ishlayveradi, ya'ni render bo'laveradi deb tushunamiz. Tushunyapsizmi? Ya'ni Hmm. mana bu agar search komponentini ichida qanaqadir change detection aniqlandimi, уже bu yoqga ham Ijro. ta'sir qilaveradi, ya'ni bu yoqga ham, misol uchun. Tushunyapsizmi? Ehe. Bunday qaraganda. Iyerarxiyasi shunaqa edi buni, string Ya'ni iyerarxiyasi. iyerarxiya mana. Hop, tozalash kerak ekan. Bitta kontrol bosib yuborsangiz bo'lsa kerakmi? Eskida. Ha, nima qildim? Ctrl Z qildim. Ctrl Z davosi. Mana endi hozir bunaqasiga o'tatadikmi? Bo'ldi. Endi xuddi shu narsani hozir mana childni ichida men nima qilib ishlataman deylik va shuni ko'rasiz, ya'ni tepaga qarab yuradi endi masala. Misol uchun, mana bu yoqda ham agar button bo'lsa qanaqadir button klik child Child button qila qolaylik. button klik. Mana tozalab turamiz. Tozalash bu yoqda. Mana o'sha otadagi mana app component get me called, misol uchun. Otada boya eng boshida parentni bossa faqat o'zi call bo'ladi-ku, Hmm. misol uchun. Endi xullas otasi ham ishlayapti. Ya'niki demak, bu degani butun iyerarxiyadagi, ya'ni on push bo'lmagan, ya'ni default holatida butun iyerarxiyada, ya'ni sizda ko'rinib turgan qismdagi, deylik, ko'rinib turgan deganim faqat viewport emas, uni tushunmaysiz. Demak, umumiy pastga qarab ketgan taqdirda ham xullas butun olinki HTMLingizdagi mavjud, ya'ni komponentlar iyerarxiyasida qanaqadir любой bittasida biz sanab o'tgan boyagi anaqadir set timeout, set interval, ya'ni asinxron funksiyalar deylik ishladi, yo bo'lmasa anaqadir kliklar ishladi, ya'ni eventlar ishladimi, уже qayta kalkulyatsiya, qayta render bo'lyapti deb tushunasiz hamma joy. Bu default holatida. Tushunyapsiz. Endi buni yaxshilash uchun endi masala biz unpushga o'tishni boshlaganmiz va unpushni keyin Angular tavsiya qilishni boshlagan. Unpush mana. Men hozir childga unpush yozdim va bitta saqlayman va mana qayta qarang. Boya 2 marta kol bo'lyotdi. Da. Endi 1 marta kol bo'lyapti. Mana hozir Oldin. F5dan keyin ko'ramiz. Hozir bu eskisini olib keldi. Qanaqadir. 4 marta edi-ku, to'g'ri, 4 marta edi. Da, O'zi 4 dev marta edi. modda. 4 marta edi. Dev mod bo'lgani uchun. Unpushda o'zi qarang 1 marta Bir ishlayapti. marta. Lekin app komponenti ishlayapti ama 4 marta. App komponenti unpush emasda chunki. Da, defaultda chunki. Mana o'sha endi bu unpushda, ya'ni unga yozilgan qoidalar bo'yicha, ya'ni o'sha lishniy change detectionlar boshqalarda qilmaydi, bu faqat 1 marta bo'ladi yoki 1 marta initialize bo'lganda ishlaydi deb tushunsangiz bo'ladi, misol uchun buni. Ya'ni va unga yana hozir qoidalar yozilgan. Ya'ni event uchun ham mana unpush masalasi demak, birinchi galda ishlaydi, 1 marta ishlaydi, bo'ldi. Misol uchun initialize bo'lganda ishlaydi deb tushunasiz, misol uchun. Va undan keyin qanaqadir HTMLda eventlari bo'lganda ishlaydi. Misol uchun mana hozir mana button-ku, child button va o'ziga tegishli event. Ya'ni mana bosaman, mana ishlayapti. Ya'ni unpushga shunaqa qoida yozilgan demak, initialize bo'lganda ishlaydi change detection va mana bunaqa o'zini ichidagi eventlarni ushlaydi. Mana hozir otasidan bossam ishlamaydi bu.
Mana qarang. Otasidan bosyapman. Mana warning, mana bu child, mana bu boladan Ha, chiqadigan warning qilib ha. qo'yganimiz. Lekin o'zini eventini ishlatyapti mana. Mana o'zini eventida ya'ni change detection masalasi shunaqa yozilgan unpushga demoqchiman. Demak, unpush masalasida aytayotganda initialize bo'lganda birinchi galda mana shuning uchun mana birinchi messajim bor va o'zini ichidagi qanaqadir eventlar. Bu qanaqadir eventlar oddiy klik emas. Misol uchun mouse hourdir, misol uchun yoki o'sha key down, key presslardir demoqchiman. O'sha eventlar ishlaganda ishlamoqchi. Misol uchun yana shunaqa yozilgan unga qoida va input degan masalasi ham bor. Yani tashqaridan ma'lumotni ayni input orqali olganda, misol uchun title deylik. E, men bu yerga H1 yozamiz. Ya shuni ichida yoza qoldim. Mana bu joyga. Mana hozircha hech narsa bo'lmaydi. Otadan turib hozir mana bunaqa bosayotganimda mana e, bolasida hech qanday change detection aniqlanmayotgandi. Nu hozir otadan turib bunga ma'lumot berib yuboraman hozir bolasiga. Qandaydir klik bo'lganda. Ya'niki mana parent click degan bosilganda deylik, biron bir child title'ga mana updated child, ya'ni xullas otadan hozir klik bosiladi, biron bir property bor, propertyni o'zi default bu yoqdan ya'ni berib Berib qo'yamiz, yuborish kerak. o'zidan berib qo'yamiz. Misol uchun mana title'iga child Title. title berib qo'yganmiz default va klik bosilganda uni o'zgartirib qo'ymoqchimiz. Mana updated child bir bola degan narsa. Va bizni holatimizda aytayotganimda mana ota bosilganda children hech qanday child komponentlar, ya'ni unpush bo'lgan child komponentlar hech qanday change detectionni listen qilmayotgandi, bilmayotgandi. Endigi masalada lekin biladi mana. Mana qarang, o'zgardi va boyagi message ham ishlab o'zgardi. ketdi. Chunki input uchun ham logika yozilgan. Ya'ni input uchun ham change detection ishlaydi unpush holatida. Tushunyapsizmi? Ya'ni input orqali uzatyapmiz-ku. Tushundingizmi? Demak, ya'ni initialize bo'lganda u ya'ni unpush demak maksimal qisqartirilgan. Boyagida change detectionlar, boyagida boshqa lishni change detectionlar ishlamaydi u uchun. Misol uchun, ya'ni birinchidan bir marta render bo'ldi, 4 marta bo'lmadi boyagiday deylik. Va qanaqadir o'zini ichidagi eventlar ishlaganda ishlamoqchi, ichidagi eventlar aytayotganimda mana child button ichidagi eventlar, ya'ni undan tashqaridagi eventlar unga qizig'i yo'q. Misol uchun otasi bosilarmidi, boshqa bo'larmidi? Va unga kirib kelayotgan input o'zgarganda, ya'ni bunga ham qoida yozilgan. Ya'ni inputdagi qiymat o'zgardimi, change detectionni ishlatib yubor degan. Tushunarli. Tushunyapsiz-a? Chunki baribir bu yerda ko'rsatish kerak-da bu Ha, nima ha, input ha. Endi kelayotgan. mana ma'nosi bor-da. Nimaga endi bunaqa o'zi mana hozir Azizbek tushunayotgan narsa ma'nosi borki, o'zi maqsadimiz change detectionlarni qilishdan maqsad boyagidek qanaqadir state'lar bor edi. State'larda o'zgarganini aniqlash edi. Top toza default variantida maksimal, ya'niki o'zidan soqit qilgan hamma narsani bo'ldi. Nimadir eventlar, bir bolalar yoki mikro tasklar bo'lganda, davay qayta render qilib qo'yuvdi, yengilroq, osonroq variantda. Lekin unpush sal yaxshiroq qilib ishlab chiqyapti. Birinchidan albatta ichki event bo'ldi degani qanaqadir button klik bo'ldi yoki mouse hour bo'ldi, boshqa bo'ldi. Ya'ni ichki qismida nimadir o'zgarish bo'lyapti va shuni hisobiga okey, bu joyda change detection ishlatib yuboraver degan. Bu katta ehtimol bilan o'zgarish bo'ladi, misol uchun. Shuning uchun shunaqa qoida yozgan. Yoki input deganda albatta inputga asoslanib nimadir kalkulyatsiya qilingan yoki o'sha input albatta qayerdadir render bo'ladi. Ya'ni bu input bo'lyaptimi? O'zidan o'zi, ya'ni keraksiz narsa emasda, ya'ni to'g'ri mana bunaqa o'chirib qo'ysangiz bu keraksiz narsadir, lekin endi buni Angular bilmaydi-ku, misol uchun. Shuning uchun demak inputga ham qoida yozgan bu demoqchimiz. Va yaxshilab kelgan masalada. Tushunyapsizmi? Endi yana shu hozir bo'yicha davom etadigan bo'lsak deylik, va mana hozir mana bu narsani masalasi bor, yana qarang, yana bitta masala bor bu yoqda. Unpush ichidagi qanaqadir event bo'lgan taqdirda ham tashqaridagi mana bu app komponenti ishlab ketyapti.
Default bo'lgani uchunmi? Chunki defaultda. Ya'ni bu degani Da. siz hozir juda nima emas, ya'ni defaultlar doim ishlayverar ekan. Ya'ni bu change detection aniq qilaveradi, boshqa qilaveradi va u ichidagi default ishlatgan child komponentda ham child komponentda un push bo'lsa ham baribir change detection ishlab Default. ketadi deb tushunishingiz kerak. Ya'ni keyin yana mana bu chizma. Mana bu yoqda yaxshi bo'ldi. Mana mana shu joyga kirib kelamiz demak. Boyagidek joy, mana misol uchun mana qaranglar, app komponenti, header komponenti, button komponenti va mana bular oddiy defaultlar. Main komponentda unpush, login komponentda unpush, mana bu yana default. Misol uchun, ya'ni unpushlarga unpush deb yozilgan. Search komponenti ichida mana komponent ichidagi boyagi child komponentning ichida bitta event bo'ldi, ya'ni qanaqadir klik bo'ldi. Уже barcha bunga ulanib turgan defaultlar boya birinchi holatiimizdagida ishlab ketdi. Mana shu qizillar qayta render bo'ldi, ya'ni change'larni bildi deb tushunasiz. Mana bu unpush ishlamadi lekin. Sababi unpush unga otasidagi change qizig'i yo'q. Boyagida parentni battini bosilgan bilan bir xil. Biz просто inputni berganimiz uchun bu qayta render bo'ldi. Mana bunaqa qilib olib tashlasam, ya'ni men buni bermasam deylik. Mana childda hech qanday listen bo'lmayapti. Childda hech qanday message yo'q. O'shani hisobiga. Xullas boyagi default iyerarxiyadagi unpushga demak hech qanday default sizga ta'sir qila olmayapti hozirgi shu holatda. Ya'ni undan tashqari default komponentning ichida change bo'lganda, ya'ni unpushni o'zi yaxshi holatda. Mana bitta case'ni sanayapmiz. Xullas default iyerarxiyadagi default komponentda change detection aniqlangan taqdirda unpushga ta'sir qilmayapti. Bu bir holat. Ya'ni nima qilib qo'yasiz? Ya'ni shu chizma sizga yordam beraversin. Misol shu bo'yicha hozir davom eta qolaman. Endi unpushda qanaqadir event bo'ldi. Boyagi narsa mana child button bosilyapti. Child button bosilyapti. Lekin parent ishlayapti mana. Mana bu parentdagi message-ku. Nimaga ishlayapti? Sababi mana yana defaultda turibdi. Nima debdi? Parent chunki defaultda turibdi-da. Xuddi shunday. Yo'q, Defaultda turibdi. To'g'ri aytasiz. Mana main komponent unpushda event bo'lyapti. Bunga tegishli bo'lgan iyerarxiyadagi mana child komponentasi default bo'lsa ham mana qizil уже change detection aniqlangan. App komponenti уже app komponenti change detection aniqlangan, birini biri chaqirib kelaveradi-da, ya'ni shunaqa tushunasiz ya'ni. Mana уже mana bu bitta mana bu app komponentiga ulangandi. App komponenti change detection aniqlandi. Уже app komponenti change detection aniqlandimi? Undagi iyerarxiyadagi barcha defaultlar ham уже ishlab ketdi. Ya'ni header mana bu ketdi. Уже bilan tagida bo'lsa yana shunaqa. Lekin mana bu ishlamadi. Sababi bu unpush. Yana boyagi holatga borib taqaladi. Unpush уже otasini ya'ni ignore qilyapti, unga u yog'i qiziq emas. Ya'ni mana otasidagi unpush bo'lishi, ya unpush bo'pti. Bu default yoki unpush bo'lgan komponentidagi change bo'lishi unga qiziq emas. Voy, U qachonki o'zida o'zgarish bo'lsagina o'shandagina qayta render bo'ladi. Shunaqa. Ham o'zida ham input kirib kelsa. Shunaqa, ya'ni boyagi mana bunga borib taqaladi yana. Mana bu ishlamayotganku, mana default bo'lganda, defaultda nimadir change bo'lsa, bu qiziq emasdi. Xuddi bu men bu yoqda mana otada bosganimda mana childda hech narsa bo'lmayapti-ku. Chunki to'g'ri hamda mana bunaqa tushunasiz. Misol uchun mana elementlarning ichida, ya'ni bu maksimal endi qo'l yaratilgan, qonun qoida qilib qo'yilgan-ku. To'g'ri noto'g'risini endi ular shuni to'g'ri deb inobatga olishgan. Ya'ni mana bu root komponentda, parent komponentida h1 yoki buttondagi change bo'lishi childga qizig'i yo'q unpush holatida deyapti-da. Chunki agar input bo'lmasa. Input bo'lmasa, xuddi shunday. Input bo'lmasa to'ppa-to'g'ri. Chunki mana bu joyda o'zgarish bo'lyapti. Childda ichida qizig'i yo'qda unga. Agar siz qizig'i bo'lsa, sizga input orqali uzating uni deyapti. Yoki qo'l bola o'zgartirasiz bola. CD Mark for checklar bor, hozir qaraymiz deylik. Bo'lyapti, ya'ni ma'nosini tushunib yubormoqchi bo'lsangizda, shuni hisobiga demak, parentdagi change'lar unga qiziq emas. Va agar qiziq bo'lsa, siz uni input orqali uzatasiz. Va hozir shunga kelamiz mana. Demak, parentdagi qanaqadir event o'zgarishi bunga qiziq emas, mana shuning uchun ham qora turibdi, qizil emas. Va endi yana kelyaptiki, uni shuni teskarisi varianti. Lekin childda, ya'ni unpush bo'lgan childda event bo'ladigan bo'lsa, uni otasi unpush bo'lsa ham buni listen qiladi lekin.
Mana bu yoqda Ha. ota 10 pushida event bo'ladigan bo'lsa, childga qizig'ida 10 push bo'lsa, lekin child 10 pushu Mhm. event bo'ladigan bo'lsa, boyagidek klik bo'ladigan bo'lsa, ota babi listen qilaveradi. Ha. Ya'ni mana hozir app komponentini ham 10 push qilsam hozir push qilaman. Mana saqladim. Konsolni ochamiz. Mana hammasi bitta-bitta kol bo'ldi, cho'tki bo'ldi. Chunki mana bu ham, mana otadagi nima ham bir marta kol, bu yoqda ham bir marta kol bo'lyapti. Sababi ikkalasi ham push qildim. Endi parentdan boya birinchi holatimizda nima bo'lardi? Hozir parent buttonni bossam, childda change the listen qiladimi, qilmaydimi? Ikkalasi ham push Agar qilasiz. input bo'lmasa qilmaydi. Qilmaydi, cho'tki. Mana qilmayapti. Mana childda hech qanday nima yo'q. Lekin childdan bossamchi. Bo'lsa ota bo'ladi. Ota Nimaga? eshitadi. Chunki ota baribir anaqani eshitib turadi-da, nimani bolasini. Mana ishlayapti mana. Ya'ni mana otada ham mana ko'l bo'lyapti. Mana otaniki bu. Ha. Sababi bu child bab otaga tegishli va childdagi nimadir otaga daxl bor narsa bo'lishi mumkin. Ya'ni Da. degan narsa bo'lganda bo'ldi. Shunaqa Otasini qoidani ichida qabul qilish nimadir kerak. o'zgarishi kerak degan. Ya childdagi o'zgarish otaga muhim bo'lib chiqyapti-da. Ha, tushundik. Tushunyapsizmi? Ya'niki orqasiga nimadir uzatar u boshqa qilar, misol uchun deylik. Va hokazo. Ha. Yoki shu qanaqadir dataga asoslanib, ya'ni ota berib yuborgan bo'lishi mumkindir ma'lumotni, misol uchun nimadir ma'lumotni berib yuborgan input orqali, o'sha inputdagi qandaydir o'zgarish albatta otaga ham ta'sir qilishi kerak, misol uchun deylik. Da, Hisobiga tushunarli. mana shunaqa qoida yozilgan bo'lyapti. Ya'ni mana bir-biridan nimasi. Buni o'zi kod yozganda o'zi bilib ham olasiz, yoddan bo'lib ketgan bu joy. Endi hozir aynan chizma bilan ko'rsatilyapti deylik. Yoki endi yod bo'lmagandir, 10 pushda ishlamagan bo'lsangiz. Bo'lmasa shu yozayotganingizni tushunib olasiz. Ha, demak ishlamaydi, ishlamayapti deb. Va xuddi shu masalamiz endi boyagi inputni gaplashdik. Ya'ni ota komponentidan turib input orqali ma'lumot uzatganimizda mana bu joy ma'lumot, ya'ni new inputs 10 pushga, ya'ni default komponentidan turib 10 pushga Hmm. input orqali ma'lumot uzatilganda ham change detection aniqlanardi. Buni boya Hmm. title'da uzatganda bildik. Bu mana shu joyda Da. isbotlab beryapti. Va bu yoqda change detection aniqlandimi? Yana boyagi narsa. 10 pushda change detection aniqlandi va unga ulanib turgan default komponentlarda hammasida change detection aniqlanib ketadi. Va yana childga ta'sir qilmaydi. Bu mana bu joy mana. Mana bu yoqda mana 10 pushda qanaqadir change detection aniqlandi. Uni childga ta'sir qilmasdi. Va mana bu yoqda ham shunaqa bo'lyapti. Input orqali ma'lumotni uzatyapsiz. Mana input orqali, mana shu yerda o'rtada input orqali ma'lumot kelgan. 10 pushda change detection aniqlangan, lekin uni child komponentiga ta'sir qilmayapti. Chunki boyagi logika yana. Child uchun muhim Hmm. emas otadagi 10 pushdagi change detection. Misol uchun. Tushundingiz, ha? Da. Endi masalalar bu, endi 10 pushti masalasi. Bu yoqda bitta narsani inobatga olib qo'ygan. Hozir mana hozir ko'rsataman. Buni ham mayli ko'rsatib o'rganib ma'qul ekan. Boyagida child komponenti ichida input bor edi va otani mayli push qilmay qo'yaman. Default bo'lib turaversin. HTMLda uzatayotgandik. Ya'ni input orqali default komponentidan, mana parent default komponentidan child 10 pushga men ma'lumot uzatmoqchiman. Mana input orqali uzatganim uchun mana bu ishlayapti, to'g'rimi? Hmm. Ya'ni mana bu klik bo'lgandagi event tipi ishlayapti va keyingi safar o'zgaradi. Mana shuni ham tushunish kerak. Ha. Bu birinchi masalani aytib ketishim kerak. Qarang. Nima ishlamay qoldi? Change detection. Mana Nega? tushunyapsiz, Bir a? marta ishladi. Bir marta ishladi, keyin ishlamay qoldi. Sardor nimaga ishlamay qoldi-chi? Manimcha property o'zgarmas bo'lganligi uchun ishlamay qolgan bo'lishi mumkin atak. Ha, qiymati o'zgarmay qoldi. Da. Shunaqa. Yaxshi. Inputni masalasi bor-da bu yoqda. To'g'ri aytyaptilar. Ya'niki bu endi aqlli ishlaganda endi Angular. Va bu endi pipe'ga ham borib taqaladi.
u change detection ya'niki inputlardagi change detection masalasi manba propertyni eski qiymati o'zgarsa ishlaydi degani. Boya men aytdim, top toza eng boshida aytayotganimda top toza qanaqadir dinamik qilib turib, siz interpolatsiya qilib turib biron bir o'zgaruvchini ishlatganingizda, uni qiymatini o'zgarganini u bilmaydi va u baribir qayta render qilaveradi dedim, lekin input unaqa emas. Input aqlli. Ya'ni input tagidagi logika bo'yicha manba propertyni eski qiymati va yangi kirib kelgan qiymati o'zgarsa change detection ishlaydi degan logika yozilgan bunga. Ya'ni bizni logikamizda, ya'niki parent button mana birinchi gal kirganda title'ning qiymati child bir komponent, to'g'rimi? U tashqaridan uzatilyapti. Даже bu bilan chalg'imang. Mana men buni pustoy qilib qo'yaman. Bu o'zi tashqaridan uzatilyapti. Mana otasida mana bu otasi mana app komponent ichida child title'ga biz qiymat berganmiz. Child bir komponent degan mana shu messajni birinchi galda uzatyapmiz. Va keyingi galda parent button klik bo'lganda mana parent button klik bo'lganda mana bu metod ishlayapti va uning ichida child title'ga update bir bola degan messaj yozamiz va o'shani uzatyapmiz. Ya'ni eski qiymati bilan, ya'ni manba qiymati bilan yangi kirib kelgan qiymat boshqa. Shuni hisobiga change detection ishlayapti. Kelasi safar buttonni bosganingizda mana har safar buni set qilaveradi-yu. O'sha eski qiymati bilan har safar kirib kelayotgan manba qiymat bir xilda, teng ular. Ya'ni doim updated child bir component title degan narsani child title'ga set qilyapmiz va o'shanga uzatyapmiz. Ya'ni manba title'ni qiymati har safar endi bundan keyin o'zgarmayapti. Va o'sha o'zgarmadimi, change detection ishlamaydi. Tushunyapsizmi? Tushunarli. Bu Ya'ni ham xullas, yaxshi-ku. yaxshi-da bu ham xuddi shunday. Ya'ni inputda demak eski qiymat va kirib kelayotgan yangi qiymat o'zgarmasa, o'sha change detection ishlamaydi. Shuni boshqacharoq qilsak bo'ladimi? Aha. Tekshirib olish uchun masalan obyektmi yo plus birmi? Aha. Endi yana bu davom etamiz. Endi qaranglar. Bu nima muammoni keltirib chiqaradi? Agar siz qanaqadir obyekt oladigan bo'lsangiz, misol uchun title ichida title mana obyekt qandaydir va bu yoqdan obyekt uzatmoqchisiz. Endi error beryapti. Bizning obyektimiz title old title deb nom berdim. Va nima bosilganda new title deganni uzatish kerak. HTMLda xatolik bo'ldi. Childni title'ni chizish kerak. Ya'ni nima masala bo'ldi? Xullas input qabul qilyapmiz child komponentida title degan obyekti bor uni, ya'ni input title obyektida, uning ichida title degan fildi bor. Va mana old title messajini chiqaryapti. Nimaga? Bu yoqda HTMLdan turib, otasidan turib, mana child komponentdagi title'iga ma'lumot uzatyapmiz. Mana bu ma'lumot. Va u ma'lumotlar ichida default, ya'niki initialize qilinganda, ya'ni boshlang'ich qiymati title old title. Shuni birinchi galda uzatib yuboryapti, bo'ldi. Endi men bosaman mana. Qarang, change bo'lmayapti. Bo'lmasa men set qilganman mana. Parent click aniq ishlayapti. Mana parent click triggered degan narsa mana chiqyapti. Mana parent click triggered. Va men change title'ga men message aniq barobar qilib set qilganman. Hozir log qilsam ham aniq o'zgarganini bilasiz. Ishvoz. U lekin obyekt ichidagi property o'zgargani uchun anaqa sezmayapti-da. Ha, xuddi shunday. Ya'ni mutable'ga borib taqalyapti. Va bu boyaga aytayotgan gapimiz. Bu yoqda obyekt down yaratib bo'lingan, mana birinchi galda bir marta yaratib bo'lingan va buni referensi bor va bu referens o'zgarmayapti. Biz ya'ni obyektda referens bo'ladi-ku. Bilamiz, referens bo'ladi. Hozir yangi obyekt yaralmayapti-da. Va manba inputga kirib kelganda referens ushlaydi, ya'niki u tekshirganda referenslarni tekshiradi. Mana title'ni eski referensi bilan yangi kirib kelayotgan referens bir xilmi, bir xil emasmi? Bir xil bo'ldimi, uje bu change'ni bilmayapti.
Va siz o'ylaysiz, bilin nimaga ishlamayapti. Ya'ni 10 push bilan ishlayotganingizda mana shunaqa muammolar kelib chiqishni boshlaydi. Sizda xalaqit qilib ishlayotgan narsa ishlamaydi. Nimaga ishlamaydi deb o'tirasizda, misol uchun yani. Buni ichiga kirasizda, buni ma'nosini tushunib olsangiz, ha, mana bu yoqdagi input o'sha eski logik qiymat bilan yangi qiymat tekshiradi va shunga asosan ham change detection chizilardi va change detection ishlagani hisobiga mana bu title chizilyapti-da o'zi. Ya'ni Hmm. ma'nosi. Lekin title уже o'zgarmayapti va eski qiymat chiqib qolyapti. Siz bu uchun endi buni yetish uchun qaytadan set qilasiz buni. Mana bunaqa qilasiz va yonidan titleda yangi qiymatini endi bo'ldi. Men undan oldin set qildimmi? E, Mana barobar qilib ya'ni mana bu qator уже mana trigger change detection deyapti-yu. Qayta set qiladi child title'ga, xuddi boyagida ishlaydi. Mana barobar qilib qo'yadi-ku. Mana endi ishlayapti. Keyingi safar endi Qayta yana ishlamayapti, sababi уже yo'q, baribir ishlayapti, chunki har safar barobar qilib set qilyapti. Har safar obyektda yangi referens paydo bo'lyapti hozir bu yoqda. Ya'ni mana bunaqa yozishimizda har safar yangi nima bo'ladi. Bu safar yana boyagidan farqli o'laroq bo'ldi. Ya'ni men buni bossam har safar change detection ishlayapti. Chunki mana bu narsa, ya'ni har safar yangi obyektda instance hosil bo'ladi va yangi obyektda referens paydo bo'ladi-ku. Shuning uchun Hmm. change detection ishlayapti. Tushundingiz hozirmi? Ya'ni boyagi oddiy barobar qilib turib string qilganimiz bilan mana bunda farq bo'ldi. Boyagi safarda faqat birinchi galda ishlayotgandi. Endi bu safar уже har safar ishlayapti. Shuni tushunyapsiz-a? Chunki yangi referens paydo bo'lyapti har safar. Da. Lekin hozir bu yerda har safar yangi referens paydo bo'lsa o'zgarmasa ham chaqiryapti-da. Yo'q, o'zgarmasa degani siz ichidagi qiymatga kirib Da, ketyapsiz-da. Ichidagi qiymatga propertylarda. kirmangda. Ha, Ichidagi qiymatda gap yo'q. ha, Mana bu kirib kelayotgan da, change title'da gap bor. Mana change title ha, ni referensi har safar yangi. Bu da. degani mana bu HTMLda ichida mana title'ga uzatasiz-ku o'sha narsani. Har safar yangi qiymat boryapti unga. Ichidagi property уже boshqa Hmm. masala. Ya'ni misol uchun nimadir tushunyapsiz buni? Hozir ko'rsangiz bilasiz, ya'ni. Xullas yangi obyekt Bo'ldi. yaralyapti-da, xullas. Da, tushundim. Bu bir masalada. Endi hozir shu joyda view child qilib turib, agar demoqchi edim, ya'ni bu yoqda aytilgan, ya'ni hozir view child qilib turib, child component klik bo'lganda siz hozir title'iga mana buni HTML'da nima aytilgan? Title'ini sabachka input orqali emas, mana klik bosilganda view child'da mana title'ni ko'radi-yu, title'i barobar Uh. mana bunaqa qilib qo'ysangiz, bu change'ni yana bilmaydi, deyapti. Mana qarang. Ya'ni nima qildim? Sabachka title'i bor edi, unaqa uzatmadimda, men view child qilib oldim. O'sha child komponentdanmi? Mana Aha, boshqa masalaga o'tib ketdim o'sha. Boya shunga kelmoqchi aha. edim. Oldim va o'shani ichida title degan mana propertysi bor edi mana. Sabachka input, ya'ni input edi-ku. Hmm. O'shanga qiymat set qilib qo'ysam, change detection'ni bilmayapti. Mana shuni ham inobatga olib qo'yasiz. Sababi u dekoratorda yozilgan logika yoki e, dekoratorda ham yozilgan degani, mana dekorator listen qilishi uchun esa mana bunaqa input binding tushunchamiz bor edi-da. Mana shunaqa qilsak hisobida-da. Shunda change detection ishlaydi. Ah. Tushundingizmi meni? Ya'niki agar view chat qilib xullas, ya'ni bu masala view chat qilib turib, любой o'sha input dekoratordagi qiymatga ma'lumot, ya'ni propertyga ma'lumot uzatsangiz, baribir yana change detection ishlamaydi. Siz xohlaganda ishlamay qoladi yana, demoqchiman. Change'laringizni o'zi Hmm. yana bilmay qoladi mana. Kirmayapti-da boyagi joyiga. Misol uchun. Demak, doim bunday input binding jo'natish kerak ekanda. Shunaqa agar siz xohlaganda 10 push holatida agar ishlamoqchi bo'lsangiz va endi unaqa uzatish uchun qo'l bola change detection ishlatib qo'yasiz. Hmm. Ya'ni aynan mana shu masalaga change detection urib ketaman, qarang. Bo'ldi mana. Sizda baribir majbursiz, mana bunaqa view chat qilib turib ma'lumotni uzatishga majbursiz deylik. Unaqa Aha. paytida nima qilasiz? Mana как раз mana change title'ni tashqaridan olamiz. Change title degan bitta metodi bor. New title qilamiz. String va mana bunaqa mana.
change title degan metodimiz bo'ladi va unga o'sha bizni titleimizni set qilib qo'yamiz. Mayli bu o'sha input emas. Даже mana bunaqa qilib olib tashlayman. Даже bu private bo'lsin. Ya'ni xullas boyagidek input orqali emas. Shuni muhtoj View bo'ldingizki, child. bu private qila olmas ekanmiz. Bo'ldi, turadi. Ya'ni View view chat child. orqali ma'lumotni olmoqchimiz va u uchun men metod yozdim va metodimni ichida men hozir mana konstruktorda boyagi private cdr bor edi. Change detector refni ishlatib olaman shu joyga. Ya'ni qo'l bola endi change detectorni ishlatib olish masalasi. Nima qildi, hech qayerda ishlatilmayapti deyapti menimcha. Change Deb detector. mark for check mana. Hmm. Demak, ya'ni mana shu metodim ishlaganda change detection'ni o'zi ishlatib yuboradi. Misol uchun. Mana qo'l bola ishlatib yuboradi degan joyimiz. Buni endi boya app komponentimdan turib, endi title'imni mana bu yoqdan даже mana bunaqa joyim ham kerak emas. Men bilan ham kerak emas deylik. Child birda mana new title from parent deyapmiz. Bosdik mana. Hop, change title child birda anaqasiga berib yuboryapmiz-da, to'g'rimi? Ha, xullas change title degan mana metodini Metod. chaqirdik va metodini ichida change detection'ni ishlatib yuboryapmiz. Tushunyapsizmi? Da, qo'l bola. Qo'l bola. Mana bo'lmasa ishlamayapti. Ha, Mana tushundik, bosaveryapman, bo'lmayapti. Chunki bu hozir bilmayapti. Men bu title'im ichida change bo'lganini bilmayapti. Bo'lmasa hozir mana konsolga qilasiz-ku, mana bu joyga kiradi. Bunday qarasa title'da hamma narsa cho'tki, mana. Misol uchun. Mana tozalab yubordim, bosdim. Mana new title from parent turibdi. Ya'ni TypeScript tarafida hamma narsa cho'tki, lekin HTML boyagi buni state'ini bilmaydi. Ya'ni title'i o'zgarganini bilmayapti va uni biz qo'l bola mana change detection bo'ldi, tipa qayta render qilib olgin. Ya'ni state'laringni qayta aniqlab olgin deyapmiz misol uchun. Mana bosaman. Mana endi cho'tki ishlayapti. Tushunyapsizmi? Tushundik. Xo'sh, hozir endi masalamiz qaysi joy qoldi? Sekund. Men uni so'ramoqchi edim. Men bitta Aha. hozir qo'l bola ishlatdik-ku, Mark for Aha. checkda. Aha. Yana bittasi bor edi-ku. Mana shuni Detect olmagan. changes Yana bitta mi? ishlatiladi. Detect changes. O'sha ikkalasini farqi nimada? Bir xil joylarda uni ishlatganini ko'rganman, bir xil joylarda buni ishlatganini ko'rganman. Mark for check yaxshi bu. Detect changes'ni xullas ignore bo'lib qoladigan joyi bor. Bu hozir o'sha triga borib taqaladi bilishim bo'yicha. Men hozir 100% sizga mana bunaqa deb aytib bera olmayman. Esimda yo'q, hozir to'g'risi. Buni bir yo keyingi darsga qo'shib nima qilib beraman sizga. Aynan ikkalasini-da. Aynan chunki hozir 4 ta holatlar bor. Даже hozir chuqurroq kiradigan bo'lsa, faqat hozir detect changes mark for check emas, hozir yana bor, misol uchun. Attach degan bor, to'g'ri. detach degan narsasi bor edi. Ya'ni change teksturlarni даже umuman to'xtatib qo'yish masalalari bor. Hozir mana on push va defaultda yozilgan qoidalar bor deyapmiz-ku. Shunaqaki bo'ladiki, misol uchun siz xohlaganday boshqarasiz. Mana bu joy uchun уже bo'ldi, to'xtat umuman change teksturni. Даже set timeout yozasiz, set interval yozasiz, umuman ishlamaydi change teksturlar. O'sha narsalarni shunaqa paytida ya'ni vaqtincha to'xtatish, vaqtincha ishlatish masalalari bor. Hozir bu esimdan chiqqanini davno bilganman. Hozir esimda yo'q, to'g'risi unaqa ko'p ishlatmayman. Va lekin praktikada asosiy va muammosi ishlatilgani mark for check. Detect changes'ni muammosi bo'lib qoladi. Ya'ni muammoli joyi bor. Ya'ni detect changes shu otasini izlaydimi, ya'niki u o'ziga tegishli bo'lgan shu change ichidagi izlaydigan joyi bor. Ya'ni qayergadir asoslanib ishlaydi-da u, misol uchun. Va detect changes error bo'lib qoladigan joyi bor. Mark for check 100% hech qanday muammosiz doim ishlab kelgan, ishlaydi misol uchun. Va bu masalani men xudo xolos to'ldirib beraman. Ya'ni buni men inobatga olmoqman. Siz boyagi change title app component chaqirib oldingizmi? Nima bo'ldi? Hozir qayerda ishlab ketdi shu? Hozirgi masalami? Mana Men bir boshqa metodingiz boru. ishlatganim. Mana app komponentni chaqirganman xuddi shunday. App komponentda parent click bo'ldi. Click bo'lganda view child qilib olganmiz, change title metodini chaqirib qo'ydim. Va uni Bo'ldi. ichkarisida change detection ishlatib qo'ydim mana buni.
Bo'ldi, bo'ldi. Shu bilan ishlab ketdi. Bo'lmasa ishlamasdi. Demak, masala ozgina xulosa qilamiz. Уже bir minutimiz qolibdi menimcha hozir. Yana bir marta kiraveramiz bo'ladimi? Xafa bo'lmaysizlar. Xulosa qilaveramiz demak. Masala nima? Default holatida ham change detection o'z default holatida hech qanday muammosiz change detectionlari siz hech qanday hech narsa qilmaysiz, hech qanday trik qilishingiz kerak emas. To'g'risi, ya'ni umumiy masalalarda hamma narsa cho'tka ishlayveradi. Nu sekund. Nimani o'chirib yuboray. Sardor aka, nima? Sanjar aka, sizda ovozni nima qilib tursangiz, buyog'iga eshitilyapti. Bo'ldi, chotki. Demak, umumiy default masalada hech qanday muammo yo'q. O'zi hamma narsa cho'tka ishlayveradi, lekin optimizatsiya jihatidan, performans jihatidan biroz yomonroq bo'lib chiqyapti-da. Bu endi siz noto'g'ri yozib qo'yish ehtimollaringiz bor, yomon yozib qo'yish ehtimollaringiz bor. U qayta kalkulyatsiya bo'lyapti va buni yechish uchun yana bitta qo'shimcha qilib ketaman. Misalga menimcha pipe tushunchasini bir ko'rsatgandim. Ya'niki metodni o'rniga pipe yozish kerak degan narsa. Aynan default holatida siz mana bunaqa metodlaringiz, ya'ni qayta kalkulyatsiya bo'lmasin uchun boyagidek bitta o'zgaruvchiga olib qo'yishingiz bir masala. Bo'lmasa tinchgina pipe qilasiz va pipe'da biz aytuvdik, input o'zgarsa, ya'ni pipe ichidagi input degan tushunchasi bor. O'sha input o'zgarsa, muammosiz ishlaydi va qayta kalkulyatsiya bo'lmaydi degan masala bo'lib chiqadi. Ya'ni default holatida demak siz yaxshiroq qilish uchun pipe ishlatasiz. Menimcha pipe'ni ko'rib chiqqan bo'ldik. Agar yana ham bir nima qilamiz, keyingi darsga balki yoniga qo'shib qo'ysak bo'ladi. Pipe'ni ko'rib olsak bo'ladi. Ya'ni pipe'da change detection qachon ishlaydi? Ya'ni pipe'da ham qo'l bola change detection masalasi bor. Ya'ni u nimani hisobiga to'g'ri ishlaydi degan masala bor dedik. Balki keyingi darsga boshiga qo'shib qo'ysak bo'ladi. Bu bir masala demoqchiman. Va siz undan yaxshiroq holatida push ishlating demoqchiman. Va endi bu уже boshqa level deydik va siz pushda ishlayotganingizda biroz uni holatlari bor. Ya'ni qachon ishlashi, change detection qachon ishlashi degan masalani biz ta'kidlab o'tdik. Boya aytganimizdek, pushlar birinchi initialize bo'lganda dedik va ichidagi eventlarda, ya'ni tashqaridagi eventni ignore qiladi. Tashqaridagi event sizga kerak bo'ladigan bo'lsa, qo'l bola mana cd mark for check yozish, misol uchun, ya'ni tashqaridagi otadagi parentni kliki, misol uchun yoki nimadir, uning uchun mana cd mark for check qo'l bola variant, yoki siz input orqali ma'lumotni uzating va уже cho'tka ishlaydi. Input orqali uzatganingizdan keyin siz ma'lumot almashmoqchisiz-ku, misol uchun. Ya'ni ma'lumotni almashdingiz, bu cho'tka ishlab ketaveradi degan xulosa kelib chiqyapti. Tushundingiz masalani? Va asosiy masalamiz aynan change detection'ni yaxshilash, ya'ni performans jihatidan bizni Angular appimizni yaxshiroq qilish masalasi bo'lyapti. Bo'ldi. Qanday savollaringiz bor? Yoki bitta 5 minutlikka nimani qo'shaveraymi? Ya'ni pipe'ni men o'tganmidim, Azizbek? Menimcha pipe metodni o'rniga pipe yaxshi deb turib, menimcha o'tib berganda edimda. Bir qaysidir darsda shunaqa bo'ladimi? Sanjar aka, sizchi? Точно esingizda yo'q, sizda ham. Bo'lmasa qarang mana. Bitta pipe yozyapman mana. Masalan, ketmaydi bu endi. Xullas, men sizlarga aytaman, ya'ni qarang, umumiy mana hozir biz darajamizni oshirmoqchimiz, zo'r qilmoqchimizda, mavjud nimalardan tipa, ya'ni biz yurgan yo'limizdan boshqacharoq yo'lni va aynan Angularni podxodlaridan izlashimiz ketishi kerak. Ya'ni demak, push nimaga chiqqan, mana tushunish kerak, push ishlatish kerak. Uje bu boshqa level aytyapman, uje siz darajangizni hal qilib beradigan va pipe nimaga kerak? Biz bilgan faqat boyagidek o'sha built-in pipe'lar bor, misol uchun deylik. Faqat shulardan iboratmi yoki bir ikkita joyda siz pipe'ga muhtojlik bo'lib yaratayotgandirsiz, lekin unaqa emas. Pipe'da joy bor. Eng birinchi masalada pipe data transform qilish uchun deyilyapti. Ya'niki siz bir nechta, ya'ni biron bir datani ustida ishlamoqchisiz, misol uchun biron bir datani ustida ishlamoqchisiz deylik. Misol uchun, ya'ni biron bir mana me degan qanaqadir va me degan string bor edi. Men degan misol uchun. Ya'ni mana shu deylikda, endi oddiy holatida yoki mana bunaqa deylik. Ya'ni summani hisoblab beradigan deylik. Misol uchun biron bir arrays bor edi. A degan.
1 2 mana 5 3 5 misol uchun va shuni summasini hisoblash kerak edi, to'g'rimi? Summasini hozir hisoblash, ya'ni muammo yo'q va summasini hisoblab chiqarish kerak, to'g'rimi? Konstruktorda hozir nima qilasiz? Oddiy yoki metod orqali qilib qo'ya qolasiz-ku. Hozir misol uchun konstruktor ham yozib qo'yasiz. Calc sum deysizda return qilasiz. Mana reduce qilasiz, mana. Misol uchun summani hisoblab qo'yasiz va mana bu HTMLda mana qo'yasiz, to'g'rimi? Mana 15 ta hisoblab beryapti. Boyagi holat yana default bo'lganda bu joyga necha marta kirishini tasavvur qiling, misol uchun. 4 marta kiradi mana. Calcsum va qanaqadir event bo'lyapti, yana calcsum mana. Qarang, misol uchun. Endi buni sal yomon deyapmiz, lekin bu readable. Bunaqa masalalar yana aytaman, yana birini biri nima qilib tashlaydigan joylari bor-da. Mana bunaqa yozishingiz readable to'g'risi. Chunki tinchgina bitta metod bor ekan va metod mana buni hisoblab beryapti. Lekin siz buni o'rniga boya aytayotganimdek sum 0 qilib turasizda, bitta konstruktoringizda o'sha nimani calcsumni chaqirib qo'ya qolasiz va buni private qilasiz misol uchun. Va mana bu yoqda endi uni emas, sumni chaqirib qo'yasiz. Nima bo'ldi? Calcsum. Return qilganman, buni sum barobar qilishim kerak. Mana 15 ishlayapti. Bir qaraganda o'sha mana metodim endi bir marta ishlaydi-ku. Nima qilsa ham mana konstruktorga kiradi. Konstruktorda bir marta bu chaqiriladi, bir marta sumim bir marta hisoblanadi. Qayta sumim render bo'laverishi mumkin, lekin zato bir marta hisoblanadi. Tushunyapsiz-a? Endi masalada bu nisbatan readable emas lekin to'g'risi. Bunaqadan ko'p bo'ladigan bo'lsa, ketadi pastga qarab demoqchiman va shunaqa metodlaringizdan уже ko'p bo'ladi. Siz chalkashtirib qo'yishingiz mumkin-da to'g'risi. Ya'ni mana shunaqa bo'lib ketyapti deylik. Qaysiga tegishli, misol uchun bilmay qoladigan joylaringiz bor. Ya'ni bitta nimadirni kalkulyatsiya qilishingiz uchun siz bitta o'zgaruvchi kerak bo'lyapti va bitta metod kerak bo'lyapti. To'g'rimi? Va lekin masalani yechyapsiz. Okey. Lekin mashina joyi hozir to'g'risi calc degan pipe edi. Hozir men pipe meni mana o'chirib tashlayman-da. Calc degan pipe qilish kerak edi. Ya'ni shuni tushuning-da, ya'ni o'ylab ko'ringki, mana shunaqa narsa qilmoqchimisiz? Bo'ldi, buni joyi pipe deyishingiz kerak-da. Buni siz aytishingiz kerak va buni o'ylab topishingiz kerak. Mana bu yoqqa array keladi, string number. Ya'ni boyagi arrayimiz keladi va reduce qiladi mana. O'zi biladi mana, ustiga keladi. Men nima deydi, doim ham yozavermayman, shunga o'tib oldimmi, nimagadir yomon nima bo'lib qoldim. O'chirib tashlayman tinchgina, o'zi hisoblab qolsin deb. Mana ichida mana buni chaqiramiz. Mana uje ketdi. Mana bu kerak emas. Mana bu kerak emas. Mana shuncha kodingiz misol uchun uje mana bu kerak emas. Toza, uje komponentingiz toza bo'ldi. Uje boyagi shu nima deydi, solidda sisiga tushadigan joyimiz bo'lyapti-da. Bo'ldi. Mana 15. Qarang. Cho'tki-ku mana komponentingizda hech logika yo'q misol uchun. Ya'ni hech kim qiynalmaydi. Komponentingizga bunaqa narsani shirib ketsangiz shu muammo. Tinchgina ajralib turibdi, mana nimadir qilmoqchi bo'lgan, shunday o'tib ketadi, bo'ldi. Buni pipeligini biladi, bo'ldi. Mana shu joyga kirib ketadi. Ya'ni boshqacha chalg'itadigan narsasi yo'q buni. Va buni siz yana reusable qilib ham ishlata olasizda. Boyagi nimani ichidagi calcni summani hisoblaydi, ertaga massivingizda biron bir massivni summasini hisoblaydigan nimadir kerak edi. O'sha metodingizni siz bunaqasiga ishlata olmasdingiz. Uni servisga chiqaradingiz, funksiyaga chiqaradingiz va hokazo deylik. Misol uchun demoqchiman. Va o'sha siz mana bu reusable qilib ishlata olasiz. Bu pipeni bu joyda import qilasiz va ishlata olasiz. Bu bir masalada. Va yana bitta masalada buni performance jihatidan ham kuchli tarafi bor. Mana qarang, bu ham bir marta ishlayapti. Mana bosuvdim, qarang, yo'q u joy. Mana tepada qolib ketdi mana. Calc pipe bir balo degan narsa. Mana bo'lmasa, boy oddiy metod emas-da bu. Boya oddiy metodingizda qayta hisoblar deb ko'rsatdim-ku. Misol uchun.
Bu qayta nima qilmaydi. Bu ham boyagi sabachka inputga borib taqaladi. Buni change detection qanday ishlaydi? Bularni ham tagida baribir change detection bor. Buni logikasi bo'yicha manba transform ichidagilar mana bu narsalar inputlar deb ataladi va bundan yana virgul qilib yozishingiz mumkin-ku. Mana shu любой input o'zgarsa change detection ishlaydi degani. Ya'ni hozir bizni qiymatimiz o'zgarmayapti-da. Bu yoqda tashqaridan kirib kelayotgan mana bu massivni qiymati o'zgarmayapti. Men 1000 bossam ham, boshqa qilsam ham. Misol uchun. Lekin mana hozir mana klik bo'lganda, men hozir qaytadan a barobar misol uchun mana bunaqa qilib yuborsam, qayta kalkulyatsiya qiladi va bu to'g'ri. Chunki a ni qiymati o'zgaryapti-ku. A ni qiymati o'zgarganda albatta qaytadan kalkulyatsiya qilish kerak edi. Misol uchun. Tushunyapsizmi? Endi har safar ishlayapti, chunki har safar yangi massiv, o'sha yangi qiymat o'sha shuni hisobiga ishlayapti hozir. Tushundingizmi meni? Ya'niki demak, pipe'ni imkoniyati bo'lyapti. Mana bu inputlarni qiymati o'zgarganida change detection ishlaydigan bo'lib chiqyapti va bu уже yaxshi bo'lib chiqyapti. Pipe albatta yaxshi. Eng birinchi masalasida boyagiday datalarda boyagiday o'sha single responsibility masalasi uchun qidilyapti yo datalar ustida ishlash uchun, ya'niki уже qismga ajratib chiqarib tashladik. Mana komponentingiz shuni kalkulyatsiyani ham hisoblab yurmasin. Mana bu qismni mana AppCalc o'zi qilib yuborsin degan narsaga borib taqaldi. Birinchi masala, eng birinchi masala shu lekin. Ya'ni optimizatsiya bu ikkinchi masala. Optimizatsiya jihatidan mana ikkinchi masala deyotganim optimizatsiya jihatidan ham zo'r bo'lib chiqyapti boyagiday, cho'tki narsa bo'lib chiqyapti. Tushunyapsizmi? 2 barobar nimasi. Va endi buni yana qo'shimcha qilib ketaman. Pure pipe va impure pipe degan masalamiz bor. Bu xuddi boyagi inputga o'xshaydi. Agar bu yoqda nima bo'lganida-chi, ya'ni mana men barobar tenglab qo'ydim. Referenslik bor. Ya'ni mana hozir men A ga push qilaman, qarang change ni bilmaydi bu. Push qilaman. Mana 6 ni qo'shib qo'ydim. Mana qarang 15 bo'lib turibdi baribir. Lekin push qilganman down'ni. Chunki bu ham boyaga aytayotganimda xuddi inputdaqa, ya'ni referensga borib taqaladi. Yani primitiv qiymatlarni, ya'ni qiymatni o'zgarganini biladi. Barobar qildim boya, to'g'ri ishladi. Chunki yangi nima, misol uchun mana bunaqa yozdim, ishlaydi hozir mana. Mana 21 bo'ldi. Mana ochib ham ketaveryapti. Chunki yangi referens kirib kelyapti. Buni yechish uchun, bunaqa joyda yechish uchun impure pipe tushunchasi bor. Ya'ni toza pipe pure bo'ladi. Siz uni impure pipe ishlatasiz, ya'ni pure'ni false qilasiz, ya'ni pure emas deysiz. Bu ichidagi change'ni ham aniqlayveradi. Mana. Men bu yoqda tashqarida mana olib tashladim, mana push qilyapman bo'lmasa. Bu boyagi endi sizga yana ham qo'shimcha imkoniyat yaratib bergan. Bu endi toza change detection'ni, ya'ni любой change detection bo'ldimi, endi ishlayveradi endi. Toza metodday bo'lib qoldi endi. Boyagi metodingiz, ya'ni pipesiz yozgan metodingiz любой change detection'ni listen qilardi va ishlayverardi-ku. Shu bilan bir xil bo'lib qoldi endi. Ya'ni click degan change detection ishladi, shuni hisobiga pipe'ni transformi yana ishladi. Ya'ni click bo'ldi. Bu set timeout bo'lganda ham ishlayveradi, set interval bo'lganda ham, lekin qaytadan ishlayveradi degan. Ya'ni men bu joyga hozir konstruktorga yozaman. Yana yomonlashyapti-da. Ya'ni oddiy pipe'imiz, misol uchun bir qaraganda shu boyagi metodimiz bilan bir xil bo'lib qoldi. Bir xil kuchli qilib ishlatyapmiz. Endi shunga tipa muhtoj bo'lib qoldik. Sabab tipa yoki to'g'ri ishlatishni bilmaydi, tasavvur qiling. Mana calc bir bola qarang. Pipe'im ishlayapti. Har 1 sekundda ishlab turibdi mana. Pastga qarab ketyapti mana. Chunki endi mana pure, ya'ni impure bo'lib oldimi? Impure'da mana bu transformim, ya'ni pipe'im change detection bo'lganda ishlayveradi. Toza change detection qanday ishlasa shunday. Boyagi holatimizda mana bu value'ni qiymati eski qiymati bilan solishtirayotganda ishlayapti. Endi impure qilib qo'ydingiz, endi ishlayveradi. Change detection ishlasa bo'ldi. Yo'q, change detection default deb tushunmang, u boshqa masala. Change detection default u komponentlarga borib taqaladigan masala. Bu change detection defaultda tagida change detection bor. Xullas change detection ishlasa deb tushuningda. Ya'ni change detection ishlasa. Chunki hozir pipe uchun 10 push qila olmaysizda, aha. Aha. Ha. 2 marta ishlaganini aytyapsiz, to'g'rimi? App initialize bo'lganda va change detection aniqlanganda.
change detection aniqlanganda bo'lyapti. Ya'niki bu endi render bo'lganda qandaydir change detection sodir bo'lyapti deb tushunsa bo'lsa kerak. Xullas men rosa qidirdim, ya'niki nimaga bunaqa bo'lyapti deyapman. Qandaydir mujmallik borda baribir. Va 2 barobar bo'lgani aniq, lekin demod bo'lgani uchun. Shuni aniq bilaman, misol uchun. Va o'sha change detection masalasida, ya'ni app biron komponentda initialize bo'lganda va change detection aniqlanganda deb tushunasiz, bo'ldi. Ya'ni chunki bu yoqda qanaqadir template'da render bo'lyapti-ku, nimadir misol uchun deylik. Ya'niki o'sha state'lar aniqlanyapti. Ya'ni change detection bir sira boshida baribir ishlashi kerak. O'sha narsa bo'lyapti. Yaxshi savol aytdingiz. Ishlayverdi-a? O'sha men aytayotganimda on push defaultga daxli yo'q u narsani. U change detectionga aytayotganim, ya'ni on push va defaultlar bu komponentaga tegishli narsa deb tushuning. Komponentlar orasidagi tushuncha va boyagi mana bu chizmalarga daxli bor narsalar, mana shular. Shuni tushunasiz. Va ularni tagida change detection yotibdi-ku. Pure pipe, impure pipe, xullas change detectionga daxli bor narsa bo'lib chiqyapti-da. Ya'ni mana buni tushuningda, agar hozir ikkilanayotgan bo'lsangiz, xullas on push va default masalasi va komponentaga tegishli narsa. Va любой change detectionlar bor edi. O'sha change detectionlarni on push misol uchun qisqartirgan. Ya'ni xullas любой change detection bor edi. Mana bunaqa click, interval, pinterval, misol uchun set timeout bir balolar bor edi. O'shalarda on push chopdi-da, menga kerak emas. Ya'ni on push holatida men faqat app initialize bo'lganda, komponentda initialize bo'lganda ishlayman. Va qanaqadir ichida click eventda ishlaganda ishlayman deyapti. Va boyagidek inputda ishlayman deyapti. Tushundingiz-a? Ya'ni qolgan change detectionlarni men ignore qilaman deyapti. Va xuddi shunday pipe ham любой change detectionda ishlab ketmayapti-da. Любой change bo'lmasa, bunda ham interval bor, boyagidek click bo'lyapti. Mana bunaqa parentni bosyapmiz-ku, misol uchun. Parentni bosyapmiz, boshqa qilyapmiz va hokazo. O'sha holatlarda ishlamayapti-da. Misol uchun, mana ishlamayapti-ku. Ya'ni calc bir balo degan ishlamayapti-da, misol uchun. Shunaqa qoida yozilgan. Ya'ni tushunyapsizmi? Ya'ni любой change detectionda aslida ishlab ketish kerak edi, boyagi metodimiz misol uchun. Endi pipe shunaqa yozilganki, faqat value o'zgarsa, ya'ni eski value bilan yangi value o'zgarsa ishlasin degan. Va mana bunaqa impure qilishimiz bo'lsa, buni любой change detectionda endi ishlab ketaver degan qoidaga kelib chiqdi. Boyagi HTMLda ichida metod qanday chaqirib qo'ysangiz, o'shanda ishlayapti. Tushuna oldimmi? Bo'ldi. Men bu yoqda hozir default mayli sonini ko'paytirish ham mumkin ekan. Mana bunaqa qilaylik. Bitta bosaraman. Calcdan 2 marta ishlayapti. Men tushundim ma'nosini o'zi. Calc endi baribir pipe ham nimada ishlatilyapti-ku. Nima deydi? Nimada? Komponentda ishlatilyapti-yu. Mana ma'nosi bor ekan, mana farqi to'ppa-to'g'ri. Hozir chuqur kirish kerak edi-da. Mana Sardorning nimasida on push qilib ko'ring, default qilib ko'ring. Mana bu calc deganim bir marta ishlayapti. On pushda, defaultda 2 marta ishladi. 2 marta emas, 4 marta, to'ppa-to'g'ri, 4 marta. Nimaga shunaqa bo'ldi? Sardor, siz ayta olasizmi? Change detection deyapsiz-a? Xuddi shunday. Ya'niki gap mana bu komponentda mana bular render bo'lishida-ku gap. Mana bu pipe qayta render bo'ladi-da albatta. Ya'ni komponentda aytdik, mana bu metod render bo'lgandan keyin, 4 marta render bo'lgandan keyin albatta mana bu app komponent ham 4 marta render bo'ladi va impure bo'lgani hisobiga shunaqa bo'lyapti. Biz buni chopsak, lekin default bo'ladimi, on push bo'ladimi, qizig'i yo'q. Mana bir marta ishladi. Default on pushni bu joyiga qizig'i yo'q. Agar pure qilsangiz, ya'ni
ya'ni default pipe bo'lsa. Holatlarni ko'ryapsiz. Lekin agar buni impure qilib ishlatganingizda default va nimada farq bor. Ya'ni un push bilan ya'niki chunki aniqda bu. Ya'ni boyagi narsa yana. Chunki oddiy metodday bo'lib ishlab qoldi. Bunda mana bir marta ishlaydi, ya'ni yaxshilandida. Demak, siz shuni tushunasiz. Ana impure pipe ishlatayotganingiz, impure pipe yomon deyiladi, lekin majbur bo'lsangiz ishlatasiz. Chunki oddiy metodday bir xil bo'lib qolyapti. Ya'ni metodda ham yomon deb keldik-ku. Iloji boricha o'zi umuman men har tavsiya qilaman. Endi mavjud proyektlaringizda harakat qiling un pushga ishlashga. Endi zonlessga o'tilyapti-yu deylik, hali unga baribir. Mavjud proyektlaringizni optimizatsiya qilish kerak deb qo'shilaman va un pushga o'tirish kerak o'zi nima bo'lganda ham. Va juda ham eng aniq tavsiya qiladiganim, siz agar impure pipe ishlatadigan bo'lsangiz, albatta un push ishlatishingiz kerak. Bo'lmasa hozir ko'ryapsiz, 4 marta ko'rdi. Tushundingiz-a? Bo'ldi, agar bo'lmasa savollaringiz bo'lmasa, to'xtataveramiz. Yana bir sara videolarni ko'rib, yana praktikada yozib ko'rsanglar, nima bo'lyapti tushunsanglar va amaliyotda qo'llasanglar bo'ldi. Shunaqa, xuddi shunday qo'llash kerak. Va proyektlaringizda qo'llanglar, xudo xolasa. Bu hamma joyingizga kirib ketmanglar, sindirib qo'yishlaringiz mumkin. Ya'ni bilmay qolasizlarda, muammo bo'lib qolishi mumkin. Yangi qiladigan featurelaringizda paputi un pushga qilib ketgan ma'qul. Yangi komponentda qilsanglar, misol uchun. Un push bilan boya CD mark o'rchak. Oddiy bu misol uchun yana qachon ishlamay qoladi, buni bir ko'rganmiz. HTTP zaпрос qilib turib, getol qilib turib, ma'lumotni olib turib, biron bir datangizga set qilganingizda, un pushda ishlaganingizda chiqmaydi. CD mark o'rchak qilib yuborasiz. Buni bir ko'rsatganman darsda. Yoki async pipe ishlatasiz. Async pipe tagida ham CD mark o'rchak bor. Shunaqa. O'sha aslida yana impure pipe da, shunaqa tushunsangiz ham bo'ladi. Ya'ni impure pipe shundoq ham CD mark change teksturlarni aniqlardi-ku. Boya aytganimizda, ya'ni men buni import qilib qo'ysangiz ishlaydi va async pipe deganimiz ham albatta impure pipe shuni inobatga olasiz. Ya'ni bu degani o'sha change text ishlaydi degan.